assalomu alaykum hurmatli suhbatdoshim zebnis ahmedovaman siz va sizning oilangiz uchun loyihasida bugun o'sha uyimizdagi en en eng beg'ubor eng bizni ko'zimizni quvonchi bo'lgan bolachalar haqida bir ma'lumot ma'ruza bermoqchi nimaga men o'sha taqdir taqozosi taht bilan shu o'n bir to'qson yetti psixologik xizmatida biroz muddatdan beri ishlayapman e, man mana shu joyda shuni bildimki biza aytgan muammolardan tashqari xalqni ichidagi muammolarni his qilishni boshladim bu muammolardan biri pampers muammosi ekan ya'ni bola to'rt yoshga kiryapti hali pampersda <de. Şu> shu <pans> haqida gapirib bermoqchiman qarang tana intellekti degan narsa bor ya'ni iq bor bu matematika fizikani bilishi eq bor hissiyotlarni bilishi pq bor tana intellekti va sq bor sotsial intellekt ya'ni bolani mana shu to'rtta intellektini to'rtta aqlini rivojlantirishingiz kerak ya'ni bolaga ko'k qizil ranglarni o'rgatish masalan uch yoshida bu aqliy intellektda emotsional intellekti ya'ni o'sha e, g'azabi yoki xursandchiligi e, yoki e, yomon ko'rishini bola o'rganadi undan keyingi intellekt sotsal intellekt ya'ni xola bilan ko'rishni o'rganadi yoki xoladan qo'rqishdi, yoki kuchukdan qo'rqishdi, yoki qo'shni bolasi bilan o'rtoqlashishni o'rganadi bu sotsial intellekt va tana intellekti bor endi tana intellektini ham ham ota ham ona o'sha tarbiyachi ya'ni ota bilan ona tarbiyachi bo'lsa bolaga tana intellektini yoshligidan o'rgatish kerak endi qarang shu erkaklik va ayollik organi aytaylik yosh chaqaloqlarda yoki bir yarim yosh ikki yosh bo'lsin rivojlanishi kerak u endi mana qo'l rivojlanishi uchun ko'p narsani ushlab ko'rish kerak ekan tilni tan bilish qobiliyati rivojlanishi uchun har xil tamlarni his qilib ko'rish kerak ekan yoki ko'z rivojlanishi uchun ko'z dunyodagi chiroyli daraxtlarni tabiatni ko'rish kerak ekan endi o'ylang bitta bolani bitta xonadan chiqarmasangiz uni ko'z intellekti rivojlanadimi har xil rang barang ranglarni his qilishni bila oladimi aytaylik uch yoshgacha bitta xonadan chiqarmay masalan yo'q demak bola har xil narsani ko'rishi kerak yoki endi hozir endi qanoat kunlarida bu gapimni to'g'ri tushuninglar hali ko'chaga ham chiqamiz hali nima deydi atrofda aylanamiz yoki ta inteekti mana o'ylang bolangizga bir yoshardan besh yoshargacha bir xil ovqat berdingiz uular ham iloji bo'lmaganidan bir kun yemadi ikki kun yemadi A bir kun emas bir kun o'rgandi yedi qorni ochgandan keyin yedi endi u boshqa tamni bilmaydi va boshqa ta'mni u begona his qiladi uni sezmaydi sezgi qobiliyatlari bu endi tana intellekti u yoshligidan o'sha e, nima deydi rivojlanishi kerak endi erkaklik va ayollik organlari o'sha e, bolachani e, e, qiz bolachani o'g'il bolachani erkaklik va ayollik organlari rivojlanishi uchun issiq sovuq bo'lishi kerak ekan o'zlaring tushundinglar endi ya'ni sovuq bo'lganda junchukadi e, issiq bo'lganda u nima deydi bo'shashadi e, u shu bilan rivojlanadi yoki o'sha nima deydi siydik qopini eshigi bora mundoq svinter deymiz biz nima tilida shifokorlar tilida o'shani o'shani nervi nervi yopishdi ochishni o'rganishi kerak ekan a siz unga paмпеs qo'yib qo'ysangiz u yerdagi aql yopib qo'y ochib qo'y degan aql ishlamaydiku ya'ni avtomatizm avtomatizmyo ishlatmaysiz siz shunda uning o'sha e, nima aqli aytaylik e, e, ich e, kelishi yoki sip qo'yishi qo'yishidagi e, aql shunaqa bo'ladiki pampers bo'lgan payt qo'yib yubor deyi pampers yo'q paytda jim turdi shuning uchun e, pampers olgandan keyin bolalar ching'iradi e, baqiradi pampers qo'yi keyin seyman pampers qo'ygin keyin kattasiga a qilaman deydi to'rt yoshdaa nima qilish kerak men eslayman o'sha chaqaloqchani o'sha hozir o'g'lim o'g'lim ham farzandli bo'lay deb turibdi chaqaloqchani shu o'g'limni roddomdan olib kelganda onam o'sha tizzani ko'zlariga tizzachasini ko'ziga qo'llarini mundoq mundoq qilib suvni quyib yuborganlar nimaga bunaqa qilyapsiz desam bola o'sha suvni shaldiragan ovozga o'rgangan qornidaligida o'sha ona tashqariga chiqqan paytda o'rgangan hozir suv quyib yuborsan bola sevboradi degudilar rost ekan shu narsa va o'sha chillali payti o'rgatib beruvdiar shu nimaga bir paytda o'sha shundoq qo'limda bolani olib tizzasini ko'zini mundoq mundoq q katta barmog'im bilan qulasam bola sevo nima demoqchiman hozir endi kelinlarda ham boshqalarda ham nima deydi pampers muammosi pampers bo'lmasa bola katta qilib bo'lmasmish ho pampersdan keyin nima bo'ladi bolani pampersdan chiqarish muammosi bo'ladi chiqqisi kelmaydi hahop kiygizib qo'yaver deydi bog'chaga olib borsa aqlli yaxshi mutaxassislar bor bog'cha bolani e, pamperssiz olib kel deydi nimaga uni aqli rivojlanganligini biladi aqlli bog'chal u sizga ho'p hop hop deydigan bog'chalar pampers bilan qo'shib olib ya'ni o'zini ishini kam qilmoqchi bo'ladi ya'ni nima qilishlaring kerak avvalo bolani urish kerak emas a sizlar o'zlaring pampersga o'rgatib qo'ydilaring endi pampersdan chiqd deb nimaga urasizlar nima qilish kerak agar bolangiz tushunadigan bo'lsa e, o'sha o'yinchoqlarni hammasiga e, baklaskachadan garshok qilib beringda keling endi bu o'yinchoqlar o'sha segisi kelib qolibdi garshokka o'tkazamiz deng boshqa deng ertag aytib keyin kel san ham shunaqa qilasan ya'ni yana bir yo'li o'sha bolaga uzoq payt pampers taqmasangiz bola yig'laydi taqib qo'y deydi yoki seyib bir joylarni ho'l qiladi ichi kelib qoladi lekin avtomatizmga o'rgan ya'ni o'sha darvoza qulflashni ochishni o'rgatadi o'sha nima demoqchiman hurmatli mani eshitayotgan suhbatdoshim bolani avvalo shunaqa holatga o'rgani o'rgatib keyin yo'q boshqa holatga o'rgatib urmang chunki bolani o'sha sfinkteri o'sha pampers bo'lganda qo'yib yuborishga o'rganib bo'ldi uжe u ochiq turaversin xohlagan paytingni qo'yibyuboraver degan nima tarbiya berildi endi yopib qo'ydingiz qayerdan yopadi sekin sekin o'rgatish kerak ensiyib qo'ydi urib tashlaysiz nega urasiz uni artiboling yuvib oling poroshoklang lekin bolani o'rgatishni boshqa yo'li yo'q hozir ya'ni o'sha ertak bilan sekin asta sekin asta o'rgatasiz hurmatli suhbatdoshim hurmatli kelinposhshalar bolangizni aqli mustahkam bo'lishini xohlaysizmi uning uchun tanasi mustahkam bo'lishini o'rgating ana shu o'zini organizmidagi sfinkterlarni bu o'sha siydik qopidan chiqib ketadigan o'sha sfinkter ya'ni ochib yopadigan sfinkterni yoki yani, orqa teshikni ochib yopadigan sfinkterga nima deydi men hozir shuni bajaraman yo'q men hozir buni bajarmayman degan narsani bola o'zi eplay olishi kerak unin uchun yana bir marta bolani qo'rqitmasdan ertak aytib o'yinchoqlari bilan tushuntirib ana shu o'yinchoqlarini kechirasiz e, o'sha pampers taqadigan joyiga kel hozir quplab qo'yamiz e, mana bu e, qo'g'irchog'ingga aytamiz o'sha joyiga mana qulib qo'yib qul, qul, qo'ydik endi uni ochamiz deb yoki o'sha bakлажкaariga suv solasizda bakлажкani og'zini ozgina ochasiz keyin e, suv to'kiladi katta ochib yuborasiz hamma suv to'kiladi keyin esa e, uni yopib qo'yasiz ko'rdingmi yopib qo'ydik deymiz deysiz quplashdi e, e, işte ochishdi kel yuring endi bog'cha nimaga nima hojatxonaga boramiz bordik endi baklashkani ochamiz ana shu yerda turibdi kel uni ochaylik ochaylik deb baklaskani ochib ko'rsatasiz bola keyin siyadi qiynaladi yeyishga nimaga nima chaqirish o'sha nimani ke chaqirib uni organizmdan chiqarib tashlashni refleksni chaqirish bolaga qiyin bo'ladi shuning uchun siz nima bilan sabr bilan bolangizga o'rgating hurmatli aziz suhbatdoshlarim bu mani ma'ruzam sizni oilangizga faqat nafi kelishi uchun bir duo bilan nima deydi gapirib gapirib gapirdim sababi nima deydi bolani qattiq urishib tashlamasliklaring tarafdoriman sekin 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 o'rgatish tarafdoriman o'shaning uchun ertak aytib bering mana hozir mana bu yugurib kelidi mana bu qo'g'irchoq yugurib kelibdi tez man qulfimni ochishim kerak ochgin garshokni debdi deb kun bo'yi bir necha marta bolangizga bu haqda gapiring yoki o'zingiz hojatxonaga chiqayotganda man yugurib ketyapman hozir ana qulpni ochgin deb aytdi deb qandaydir bir nima deydi qog'ozga o'ralgan ammo bola o'shani his qilgan holatlarni uyda paydo qiling quloqchasiga sekin sekin shu gaplarni ayting albatta bolangizni bir husni jamoli ya'ni uni tarbiya husni jamoli tanasini husni jamoli go'zal qilib tarbiyalashingizga tarafdor rahmat mana shu ro'za ramazon kunlari sizni o'sha qo'lizga og'zingizga, miyngizdagi fikrlaringizga bir barokat tiladim ya'ni qo'lingiz urib ketishga bormasin og'zingizdan yomon gap chiqmasin va fikrlaringizda yomon ko'rish paydo bo'lmasin rahmat